Assalomu alaykum. Abzor UzBir kanalini hurmatli kuzatuvchilari, biz navbatdagi abzorimizni bo'ron drabikalaridan davom ettiramiz. Assalomu alaykum akalar. Mana sizlarga bugun drabikalarni ishlash jarayonlarini tanishtirib o'tamiz. Hozir buni ko'rsangiz, mana bu drabikamiz ochiq holati. Mana buni old star ichimiz, bo'ron ichli deyiladi. Ho'l quruq tanlamaydi. Setkalariga kelsak, akas, mahkamlar bog'dagi 2 xil setkamiz bor. Kepi holatga, yorma holatga. Payamla somonga ekan, ekan mana. 10 ta mix tushadi. Ana shu holatda mayin qilib chiqaraveradi. Mana shu mixchalar ichingiz buni oralatib olib qo'ysak, necha yiringroq beradi. Oson bo'ladi, kattaroq. Oson bo'ladi. Agar shuni, agar yana ham yiringroq qilmasangiz, yana chiriz oralatib olib qolasiz. Olasiz mana 2 ta 3 ta mixcha chiqarishingiz mumkin. Olasiz 1 ta mixcha. Ana shunaqa qilib 6 xil razmerda drabikamni chiqarib beradi. Bu mixchalarni mana 10 kilo uni qo'ygan holatda akalarimiz qiynalishadi. Setkasini qo'yish uchun